Kelishtirib ayting faqat. Buni olmaysizda, meni nima deydi? Olayotgan ham kuymasin, sotgan ham kuymasin. O'zi endi aytasizda. Moshinani kami yo'q. Yurgani qancha dedi? 51 ming. 51 ming yurgan. Bir ko'ring, qarang. Bir narx aytaman, aka. Tayyor. Joni sog' bo'lsin. Naqd buzilmagan 140 million pul olib ketasiz agar bersangiz. Avtomatli uchun so'radim, boshqa narsa uchun emas. Bor, abisi Bor, bor. abizi ham bor. Buni ko'p abisiz chiqqanda hamma shu abisiga qiziqadi. Bitta ana tagiga tosh tekkan, qalam bilan chizilgan, boshqa joyi. Vakuumga chiqarib, karandash tegizilgan ekan. Shunday, ha, shunday. Tosh tekkanda. Qarang, mayda chuyda qilmadim, past so'ramadim. Zo'r so'radim. 140 million bo'lsa bering, aka. Naqd 140. Nechi pul bo'lsa bermoqchisiz? Ey, bilmasam, men o'zingiz ayting. Manga narx ko'tarib ololmayman-da bu yerga. 51 ming. 51 ming yurgan, 140 million so'radim, Ismoil aka. Dod bahosini so'radim. 10 ming dollar so'radi. Bozor ham 10 ming, 10 ming 500 so'raydi aka. Dod bahosini so'radim lekin. Kam, kam, sal kam aytyapsiz. Sal kam. Kam, kamda endi men ham shu ko'rib yuraman doim sizni. Instagramda. Ha, Instagramda. Berasiz, aytingchi. Endi sizga bunday desam bo'lmaydi ekan. Yo'q, mana shuncha beraman bo'lsa deng, man odamlarga aytaman, man kuchim yetmadi, mana bitta o'zim личный savdom 140 ga to'xtadi, bo'ldi. Man sizga aytdim, bir narx so'rayman mashinasiz. 150 deb kiydik aka o'zi. Yo'q, mayli, nechi pul bo'lsa bera olasan, odamlarga aytaman. Mana shuncha bo'lsa, pulingiz kerak emas, aka, kimdir olsa. Mana kimdir olsa, pulingiz umuman kerak emas, aka. Shu soting, olgandan ham pul so'ramayman sizdan ham. Siz qalbsiz chiqib keting, aka. Rozi bo'lsangiz bo'ldi, rahmat aytib qo'yasiz, duo qilib qo'yasiz. Dasturxonni boshqa, boshqa narsangiz kerak emas. Nechi pul bo'lsa berasiz. Ochiqcha bering. Mana shunchadan Akmal aka kamaya berolmayman deng, bo'ldi, mana shuncha qilib qaytaman. Xohlasangiz Instagramga men nomeringizni ham qo'yib beraman. Bag'dagi odamlar olmasa, O'zbekiston, butun O'zbekiston ko'ryapti hozir. Shu olsa avtokreditni. Nomeringizni qo'yib beraman, kimgadir muhim bo'lsa telefon qila oladi. 45 oxiri. Shu 45 ga berayotgansiz, 40 ga narxini ko'rib bering o'zimga. O'zi Xo'p. 50 deb kiydim. Xo'p aka, tushundim. Siz aytgan gapingizga Tushundim aka. Qo'yib beraman. Gap so'z yo'q. Akalar, qaranglar, 2023 51 ming yurgan moshin, краска ko'rmadik biz ham. 145 million bo'lsa beraman deyaptilar, aka. Keyin chiqadi, aka. Chiqadi, chiqadi. General Davis chiqadi. Eng qizig'i abizli bu. Buni ko'p без обиз chiqqan. Avtomat без люк. Karnizi vakuum bo'lgan. Karniz sasiya vakumi bor. 145 million kimga kerak bo'lsa, mani ko'rsin, olsin. Manga olgandan ham, sotgandan ham bu mashinaga pul kerak emas. Keyin nomeringizni ayting, mana shu Instagramga shunday qo'yib yuboraman, aka. Ayting nomeringizni. 91lik 91lik 222 222 94 46. 94 46. Telefonga sal ehtiyot bo'lib turasiz. Telefon keladi, yaxshi muomala qiling. Voy voy. Sotiladi.